Oldi, mana shu. Lekin man o'ynayman. Deyverma menga. Menga Keldi. kerak. Mana keldi. Hop, men kerak emas bloklarni terib yuboraman. Ya'ni ana ulardan biliq, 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 biliq. E qarang, ya mana pizdes, bu yerga baliq keladi aniq. Yeysiz dey. E qarang, quruqlikda baliq ovlayman. E qarang, men baliq ovlayapman. Qarang, Mayli, sikib yubordim seni. Menga kerak emas, sandig'im bor ekan, sandiq qo'yaman mana, olinglar. Xohlagan narsalarni qo'yinglar. Yana mengami, men qo'yaman. Men tashlayman mana ularni. Tushirib olsang olmading. Nima bu o'smaydi, Yahyo? Sikib yubordi boyadan beri, o'smay yurib mana. Ovqat desin, ayting, nima men aytishim kerak. Ovqat desin, ayting. Ovqat yemang. Oldimga tashlayman. Biz boshqa telefon o'ynab o'tiramiz. Sen kim o'sayotgan yo'q, sen kichkina bo'lib turibdi hali. Zam deyman, зато meniki. Ana Aqlli. bitta keladi o'rgimchi. Зато meniki aqlli. 1 soat 30 minutdan beri o'ynayapti. 1 soat 1 minutdan beri o'ynayotgan ekanmiz. Yo'q, men eng uzun videoyim shu emas. Ko'tingga urdilar. Balig'imga uray. Baliq. Biz baliqchi bo'lib ketaylik. Tirs mana. Baliqchalar bu yoqqa kenglar, kenglar, kenglar. Minglar, minglar, minglar. Oh, keldi. Ya onangga. Qancha ko'p baliq tutsa, qancha o'shancha qiyin bo'lib ketaveradi. Biz ikkitagina baliq tutdik. Ana Meni oltita. O'rgimchak qirib yotibdi ana baliqlarni qara. Holat. U menga kelib. Menga keldi, men olib qo'ydim. U bitta oldim. Mana shu o'rgimchak yoqmayapti-da menga. Bu yoqqa kel sen. Ko'zimga cho'chqadek ko'rinyapti shu o'rgimchak. Hozir boraman. What the fuck? Otang nima berasan? O'ynayverasan. Otang nima senga? Men o'sha Mavlonov Azamcha. Otang Mavlonovmi? Mavlonov Azamcha, otang bilan gaplashib, ha, otangni. Tirs. Pishgan anor tushdi. Ya pishgan baliq tushmayapmi? Pishgan baliq tushdi. Серьезно mana. Ustoz Hamroyev aytib beraman. Mana dadangmi buni? Mana pishgani, mana. Pishgani emas. Pishganni hozir ko'rsatib beraman. Mana menda ham shunaqa baliq bor. Pastga qo'yamiz, teng qilamiz. Pishgani sal kuygan bo'ladi. Kuygan og'ziga gulito bo'ldi jahon. Qarang. Og'zi shunday katta ochiq turadi. Ha, bunisi sal rang boshqacharoq kalla. Hali siz tushunmaysiz, ha. Go'sht. Vuy, mana baliq. Menda hali ikkita baliqda. Hech ko'paymayapti. Menda hozir ko'rayinchi. Mana qara, 3 xil balig'im bor. Mana bundan ikkita, bundan ikkita, bundan bitta. Adashtirib aytdim, mayli. Nechta balig'ing bor? 5 ta balig'im bor meni. Men 6 ta bitta fish baliqlarim yo'qolib qoldi meni. Bittagina balig'im bo'lib qoldi. Bana. Chalpillab keldi sen oldinga. Meni 6 ta balig'im yo'q endi. Voy bilan mana alkash anov keldi-ku. Nima? Bu baliqni menga bering, piziz. Menga bering. Yeb bo'lmaydi ekan. Menga bering. Din naxuy. Menga bering dedim. Pul to'layman. Bu kayf uchun men pul to'layman. Yo'q. Alkogol haqqi, alkogol men hozir sizga pul to'layman. Qancha kerak? Berilmaydi, berilmaydi. Zoting aka, odam erkak bu. Din naxuy. O'zing ushla shu baliqni o'lib qolsang ham. O'lib qolaman shu baliqni menga bering. Kerak. Qara, men omadim borda. Mana shuni kelaman, shular olaman. Nimaga men mayda omadimni uxlat deysiz? Endi boshqa onangni bir kiramiz narsalarni tashlamasam borku. Pizdis bo'ldi. To'lib ketdi borku. Tirs. Mana shuni tashlaymiz. Mana. Baliqlar yeydi, mazza. Buni tashlaymiz. Tirs. Nimani tashladingiz? Bolta. Temirmi? Mm-mm. Toshmi? U baliq keldi. U baliq keldi. Bo'ldi, joyim ancha bo'sha. Ana endi otamiz. Otasanmi? Yo'q. Otamiz dedim. Otamizmi? Otamizmi? Biz bolamiz yo'q-ku, biz otamizmi? Kallangga uray, biz otamasmiz. Otmaymiz, biz otmaymiz. Otaman deydi.